Bugun Toshkentda bunyod etilayotgan arzon ko'p qavatli turar joy binolari avvalo aholining turmush farovonligini oshirishga xizmat qilishi barobarida shaharsozlikning yangi namunalari sifatida poytaxtimiz ko'rkini ochmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, joriy yilda 350 ta ana shu turdagi uy-joylarni qurish ko'zda tutilgan. Bu haqda Toshkent shahar hokimligida bo'lib o'tgan matbuot anjumanida batafsil ma'lumot berildi. Keyingi yillarda joylarda qatroslayotgan arzon uy-joylar aholi farovonligini ta'minlash yo'lidagi katta tashabbus bo'ldi. Toshkent shahar hokimligida bo'lib o'tgan matbuot anjumani davlatimiz rahbarining 2010-2020 yillarda shaharlarda arzon ko'p kvartirali uylarni qurish va rekonstruksiya qilish dasturini amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror ijrosi tahlili. Shuningdek, poytaxtimizda qurilish hamda obodonchilik ishlarining borishi, kommunal xizmatlar sifatini yaxshilash kabi masalalar muhokamasiga bag'ishlandi. Unda xabar berilishicha, xalqimizning talab va taklifidan kelib chiqib, joriy yilning o'zida poytaxtimiz aholisi uchun 15972 ta xonadondan iborat 350 ta ana shunday uy-joylarni qurish ishlari boshlab yuborilgan. Shundan Sergeli tumanida 159 ta, ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalar uchun 45 ta, Milliy gvardiya xodimlari va yosh oilalar uchun 20 bitta, harbiylar uchun 10 bitta, Chilonzor Oqtepa dahasida 23 ta, xususiy tadbirkorlar tomonidan esa 91 ta uy-joylar qurilishi ko'zda tutilgan. Shuningdek, poytaxtimiz qiyofasini tubdan yangilash, ishlab chiqarish obyektlarini barpo etish, zamonaviy infratuzilmani shakllantirish, investorlarni jalb etish borasida amalga oshirilayotgan ishlar yuzasidan ham ma'lumot berildi. Ijtimoiy muammolarni kelib chiqishini oldini olish maqsadida hozir u yerda ko'p ishlab chiqarish korxonalariga bir yer ajratib berdik. Biz asosiy ya'ni e'tiborni Sergeliga qaratyapmiz. Ishlab chiqarish joylarini yaratish eng birinchi muammoli ishlardan. Juda ko'p fabrika zavodlarining ochilishiga o'zi boshlanib ham yuborilgan. Birinchi bo'lib ish joyini yaratish, ikkinchi bo'lib hozir 4 ta maktab parallel ravishda qurilish ishlari boshlab yuborilgan. Oktyabr oyiga 4 ta maktab, ya'ni har bittasi 1600 o'rinli 4 ta maktab ishga tushadi. Shu yilning oktyabr oyida. Hamda yana 4 ta maktab bog'chaga nimalari dasturga kirgan, pullar endi finansirasi ochiladi. U ham shu yilni oxirigacha ishga tushishi kerak 4 ta yana bog'cha. Undan tashqari yana hozir Hindistonda bitta juda katta kompaniyasi qiziqish bildirgan. Universitet, klinika, kampus qilib juda katta bir 80 gektarmi 60 gektar atrofida juda katta o'tta oliy ta'lim muassasasi hamda klinika va boshqa nimalar tushishi ko'zda tutilgan. Tadbirda ayni paytda loyihasi tayyorlanayotgan shaharning bosh rejasi haqida aytib o'tildi. Albatta, har bir fuqaro O'zbekistonni Toshkentni 10 yildan keyin emas, 5 yildan keyin rivojlangan ko'rishni xohlaydi. Birinchi qilishimiz kerak bo'lgan ishimiz shunday bir tartibga solishimiz kerakki, bizni qancha ishlashimizdan qat'iy nazar, shunday bir strategiya qilishimiz kerakki, 10 yildan keyin ham bugungi yozgan strategiyalarimiz, bugungi oldimizga qo'yayotgan maqsadlarimizni davom ettirib ketsin. Ya'ni varaqani yangidan boshlamasin. Shu maqsad qo'yib olganmiz. Asl ishimiz, maqsadimiz bir shu. O'zaro ochiq muloqot ruhida o'tgan uchrashuv tizimida uchrayotgan qator muammolar yechim borasidagi keskin savol-javoblar, tanqidiy mulohazalarga boy bo'ldi.